Har bir amalning zohiri chiroyli ko'rinishi mumkin, lekin uning asl bahosi botini bilan o'lchanadi. Xolislik yo'lida o'zlarining hayotlarini jon fido qilganlar bu tuyg'uni yaxshi bilganlar. Haftaning shanba kuni soat 15:00 da hamda takroran 22:00 da Xolislik sari dasturi orqali ana shu solih insonlar hayotidan namunalar tinglashingiz mumkin. Payg'ambarlar, sahobai ikromlar, tobiin va salaflar bosib o'tgan eng to'g'ri yo'l Xolislik sari dasturida. Dastur homisi Cinema Market kompaniyasi. Hissiyot olami. Bugungi kunda ta'lim dargohlarida dunyoning jamiki fanidan darslar mavjud. Biroq insonni inson qilib belgilab beradigan eng asosiy masala haqida ko'p ham gapirilmaydi. Quyidagi she'r ilm dargohlariga qadam ranjida aylagan yigitning nomidan yangraydi. Dunyoning jamiki yo'lini ko'rdik. Endi bir pokiza yo'lni ko'rsating. Yolg'on tarixlardan yuzimiz burdik, iymondan dars bering, islom o'rgating. O'rgandik jadvalning ne bo'lsa qismin, hatto bilib oldik hayvonlar jismin. Vale bilmay o'stik Allohning ismin, iymondan dars bering, islom o'rgating. Tarix u jug'rofiy kimyolar yaxshi, ko'zimiz ilg'amas dunyolar yaxshi, aljabr fanidan baholar yaxshi, iymondan dars bering, islom o'rgating. Angladik imonsiz fanlar mo'rtligin, go'yo darvozasiz shohsiz yurtligin, bildik ikki kana ikki to'rtligin, imondan dars bering, islom o'rgating. Bugun boshimiz ham barcha tan olmish, ustimizdan ming-ming tog'utlar kulmish, hamma ilmlarning asosi bo'lmish, imondan dars bering, islom o'rgating. Aziz muallima, muhtaram ustoz, darslar jadvaliga yozing iltimos, abadiy do'zaxdan bo'laylik xalos, iymondan dars bering, islom o'rgating. Asli iymon ila islom sharafdir, Alloh bitta degan kalom sharafdir, dunyoning darslari bo'lak tarafdir, iymondan dars bering, islom o'rgating. Bu ilm farz bo'lmish har yigit qizga, bu yo'l Allohimdan omonat sizga, yarashmas ushbu yo'l xiyonat sizga, iymondan dars bering, islom o'rgating. Payg'ambarim aytmish vado dunyoga, sahobalar ham topmishlar o'limlar, Qur'on hifzin olmishlar o'z bo'yniga, payg'ambarlar merosxo'r olimlar, hamma yig'lar to qiyomat yursin deb, zamon bitta olimini ko'rsin deb, baliqlar ham duo qilar tursin deb, payg'ambarlar merosxo'r olimlar, olim bilan ummat yo'li kundaydir, olimsiz qolgan kuni tundaydir, ummat ahlini o'z yo'liga undaydir, payg'ambarlar merosxo'r olimlar. So'ray desak, rasul yo'q oramizda, yo'l olamiz ular tomon ohista, osh tuzi deb ta'rif olgan hadisda, payg'ambarlar merosxo'r olimlar. Qozilikka yuqoridan qarolgan, no'mon o'tdi dunyodan yuz burolgan, hambal bo'lib haq deb otdi sudralgan, payg'ambarlar merosxo'r olimlar. Bosh kundada vale haqqa chaqirgan, islom uchun bor ovozda baqirgan, Qur'on Alloh kalomi deb hayqirgan payg'ambarlar merosxo'r olimlar. Rasululloh siz zaminda yotibsiz, deya kirgan Madinaga ulovsiz, molik ilm bermish pulsiz to'lovsiz, payg'ambarlar merosxo'r olimlar. Badanlari tilka pora bo'lganda, din dushmani g'azablariga to'lganda, foniy dunyo uchun qilmish bir xanda, payg'ambarlar merosxo'r olimlar. Ammo guruch ichra paydo kurmaklar, bul muqaddas yo'llarda ham emaklar, haq turganda aytib o'tgan ertaklar, payg'ambarlar merosxo'r olimlar. Yo'xi istab shohli yo'q hukumatni,
puch dunyo deb toptab izzat hurmatni adashtirmish ba'zan butun ummatni payg'ambarlar merosxo'r olimlar ular haqni yashirurlar uyalmay do'stdan aybin toshirurlar uyalmay eng mukarram sharafni da tuyolmay payg'ambarlar merosxo'r olimlar balki bizlar bir kun unday bundaymiz olim toysa uni haqqa undaymiz chunki ular qanday bo'lsa shundaymiz payg'ambarlar merosxo'r olimlar odam ato boshlab bergan manhajni aylagan qabulsiz yo rasululloh tasdiqlab shahodat kalimasini siz so'nggi rasulsiz yo rasululloh ham allohga qulsiz yo rasululloh merojga marhaba deb ko'tarilgan yig'lagan musoni ovutib ketgan isoni eng yaqin birodar tutgan siz so'nggi rasulsiz yo rasululloh ham allohga qulsiz yo rasululloh Halilullah bo'lmiş İbrahim'ga ham salovat aytishga undagan odam namoz ko'zim nuri degan so'ngidan siz so'nggi rasulsiz yo rasululloh ham Allohga qulsiz yo rasululloh og'ir yo'llarda ham bosib minitgan har lahza ummatning qayg'usini yegan so'nggi lahzada ham ummatim degan siz so'nggi rasulsiz yo rasululloh ham Allohga qulsiz yo rasululloh Ba'zilar sunnatdan voz kechib ketmish, siz aytgan firqalar bo'ldilar yetmish. Bashargarchi turli yo'llar kashf etmish. Siz so'nggi rasulsiz yo rasululloh, ham Allohga qulsiz yo rasululloh. Bilaman dahshatdir tirilgusi kun. Sizga izn bo'lgan shafoat uchun tavhidni tutganlar salomat butun. Siz so'nggi rasulsiz yo rasululloh, ham Allohga qulsiz yo rasululloh. Tinmagay ummatning tilovatlari. Qur'on taratmış xush talovatlarin Allohning salomi salovatlari siz so'nggi rasulsiz yo rasululloh ham Allohga qulsiz yo rasululloh Kimda ong bor shul xitobni tinglasin. Garchi yuzun turfa niqob to'sganlar, Alloh yo'lini qayerdan ham anglasin. Payg'ambarim tanimayin o'sganlar, kashf etganini bilar kim yupiterni. Zardusht o'ylab topgan ming asotirni, yelka qisar bilmay Abu Bakrni, payg'ambarim tanimayin o'sganlar. Odillikda Piotr birini o'rnakdir, ul tarixni yig'lab-yig'lab ko'rmakdir, Umar haqda aytilgan ertakdir. Payg'ambarim tanimayin o'sganlar, kimning qaysi shajaradan chiqishi, unga xushdir bor erur qiziqishi, Usmon bilan bir chaqalik yo'q ishi. Payg'ambarim tanimayin o'sganlar, Alloh bir deb tavhid uchun yig'lamas, eng haqiqat yo'lni ko'ngli xohlamas, yo Ali deb shirk keltirar har nafas. Payg'ambarim tanimayin o'sganlar, otasiga bemehru tosh bag'ir, onasiga bergan joyi hujradir, Oyisha onam desang hayrat ichiradir. Payg'ambarim tanimayin o'sganlar, qiyomatni ertak deb bong urgan ham, majlislarda Alloh yo'q deb yurgan ham, botil yo'lni qalbga oshno ko'rgan ham, payg'ambarim tanimayin o'sganlar, ularga haq so'zni aytma bo'lmas naf, baribir istab ketarlar boshqa taraf, ko'ngling buzar dinga qarshi tortib saf, payg'ambarim tanimayin o'sganlar, tinglama bas yolg'onga g'arq so'zini istama eng og'ir payt ham yuzini mushkul erur tanish ham o'zini payg'ambarim tanimayin o'sganlar orzulari bir kun yeldir tutundir istaklari bir tomoqqa yutundir qiyomatda jahannamga o'tindir payg'ambarim tanimayin o'sganlar Siyot olami Hazrati Umar roziyallohu anhuning o'g'illariga qilgan vasiyatlari mashhur. Ana shu vasiyatda aytilgan so'zlarni bugun she'riyat bo'stonida axtardik va topdik.
yelparan menin dilbendim. Dünya taşvişiden sırahım küyme. Kelmesiden burun kütülmez ölüm. Oğlum namazinni boy verip koyma. Senge yol kursatmış ilahi Kur'an. Peygamber sünnetin eylegin Kur'an. Güzel bağrağınni bassa ham tufan. Oğlum namazinni boy verip koyma. Her bir sarık işinin ağırı bulmuş. Batını ortası zahırı bulmuş. Dinini evveli ahırı bulmuş. Oğlum namazinni boy verip koyma. Dünya oyun kılar seni her bir dem. Gâhı kayhudesen gâhı da hurrem. Dünya sahnesinden mağlup çıksan ham. Oğlum namazinni boy verip koyma. Adamlar dünyadan ketip gelmişler. Bazen Allah bergen umrini yemişler. Peygamber kuzumnin nuru demişler. Oğlum namazinni boy verip koyma. Savol cevap asli şundan boshlanar. İnsan qilganini albatta ko'rur. Osmonda farz bo'lgan ibodat erur. Oğlum namazinni boy verip koyma. Dünyada turfa xil tariqat va yo'l. Benamazlar tutgan yo'ldan nari bo'l. Bay'at bermoq bo'lsang islomga cho'z qo'l. Oğlum namazinni boy verip koyma. İffatli ve güzel hayat istesen, saadetki sana sabat istesen, kıyamet gününde necat istesen, oğlum namazını boy verip koyma. Ertegi keç bulur, kungil buzalgun, ne bir medetkar ne hami tuzalgun, bugün fakat yardım kulun çözalgun, oğlum namazını boy verip koyma. Allah'ım, sen Halık'ımsan, taqdırsan. En pakize meslerinde kungil tok. Senden özge ilah yoktur, mabut yok. Sen berçe aybu nuksandan pakdırsan. Azal ahir berçesinden aliyim. Tuğri yolda birgin benim talihim. Her kandeyin künüm senden razımen. Baş secdede rıhlet kılmak tilegim. Yolinde kan boyasaydı köylegim. En çıraylı ölüm senden razımen. Azal ahir berçesiden aliyim, tuğri yolda birgin menin taliyim. Birgen ilmin menge şeref menge şan, amelimni şünge layık görsen bas. Rahmetinle almak demen her nefes, ahirimni eyle Rabbim nurafşan. Azal ahir berçesiden aliyim, tuğri yolda birgin menin taliyim. Günahım köp, gerçi kemdir sababım, on tamamdan amel defterim kildir, tavhid ahli qatarıda tırıldır, eks halde erten çıkar harabım, azal ahir berçesiden alayım, tuğri yolda bergin menin talayım, hiç yolum yok sensiz erkin müstakil, kullik istep secdedemen ey Allah, büyük erşin sayesi de bir panah, peygamberin şefaatin nasip kıl, azal ahir berçesiden alayım, to'g'ri yo'lda bergin mening taliyim. Sirot uzra o'tay omon osuda, yiqilmayin qoq manzilga yetganda, Rasululloh ila ichay deganda, to'siq qo'yma havzi kavsar oldida, azal oxir barchasidan oliyim. To'g'ri yo'lda bergin mening taliyim. Qayta turar soatimni oson qil, g'arib miskin holatimni bilasan, eng muqaddas niyatimni bilasan, Parvardigor huzuringa mehmon qil. Azal ahir berçesinden alayım, doğru yolda bergin benim talim. Günahlar bir günüm bo'ladi abas, şirksiz ahvalinni Rahman qutqarur. Olti tarafing ham tuyulsa qafas, Baytulloh joylashgan tomon qutqarur. To'plab mol davlatin ne bo'lsa borin, islom deb xalq ishga solsa-da korin, ummatning sharafi nomusu orin, birgina fidoi qurbon qutqarur. Qiyomat dahshati eng ayanchli dam, u kunga taraddud ko'rganlar xurram. Dunyoning ilmini tishib o'tsang ham, shafoati bilan Qur'on qutqarur. Çirkin tarixlardan bezillab yurak, tinglamoq istaydi yaxshi bir darak, bashar yuz o'girgan o'tmishni beshak, payg'ambar yashagan zamon qutqarur. Qiyomat oldidan o'zgarar xalqat, chunki dunyo uzra ovozi, diqqat, Iso tushgat sodir bo'ladi faqat, yiqilgan yaxshini yomon qutqarur. Aqli borlar ko'zni katta ochdilar, xoyu havaslarini yerga sochdilar, eng so'nggi lahzada baytga qochdilar. Ularni Nuh kutgan,
tufanı kurtarır. Biz şunu istedik, kalbde yok güman, bir gene duala ornettik Kur'an. İhdine sıratal müstakim divan, mükette baladan tufanı kurtarır. Halis yaşamaktan özge bir matlab, yok iken özge bir tariqat mezhab, hammas ketadi kalbinni g'ashlab, kurtarsa bir kuni iymon kurtarır. Oxiratning alamli xoli berar manim ko'nglimga g'ashlik. Zamin bukun qariya kabi izlamoqda sarg'aygan yoshlik. Afsus yoshlik qanchalar olis, qancha uzoq olgan bo'lsa yo'l, bugun zamin shu qadar ma'yus, ortga qarab cho'zayotir qo'l. Ortda qolgan karavonga boqib, zamin og'ir nafas olmoqda. Unga chiqqan odamlar xolin ko'rib bugun hayron qolmoqda. Payg'ambarlar xitobidagi Alloh yakka degan nidolar mushrik qavmga hargiz yoqmasdan izlab ketmiş turli xudolar. Taqdir ekan har kimsa o'lmiş, bu dunyoda qolmagay tirik payg'ambarlar otasi bo'lmiş Ibrohimning otasi mushrik. Zamin bugun libosini yechdi. Bir voqea ketmay xayoldan Nuh Allohni yo'lida kechdi. Mushrik o'g'il mushrik ayoldan taqdir ekan boqiy savolning javobiga nadomat to'ldi. Alloh aziz qilgan ayolning eri mal'un fir'avn bo'ldi. Bu Allohning xohishi ekan. Ular hadni bosib o'tishdi. Allohdan yod iloh yo'q degan Isoni ham sherik tutishdi. Zamin yig'lar behad alami ko'rmagandi bunday saboqni. Muso qaytib kelganda qavmi xudo qilib oldi buzoqni. Ahlar orada ahire zemin, oşe künden kızıktırmaz zeb, sonca Resul emeki uçun, yığılagende iman eytin deb, göz yaşını ayamay bükün, irti uçun kılalmay taqat, zemin tilge kirib sözledi. Ukun hali bolgeydir dahşet, kıyamette minin kazığın, tağlar cündek titilip kitkey, adam düşken künden toplagen, cevharlarım atılıp kitkey, bağrımdagi odamlar bari tirilgaydir savol javobga, alam bo'lsin sitamlar bo'lsin, endi yo'qdir iloj savobga. Ustimda ne ro'y bergan bo'lsa, o'sha kunda hammasini ko'rdim, yaxshi yomon ishlarga bir-bir men o'shanda guvohlik bergum. Xafa bo'lmang ey bag'rimdagi odam nasli bo'lib o'tganlar, qiyomatda turganda afsus chekkaysiz siz iymon yutganlar. Bugun endi Allohning amri, men sizlarni chiqargum, ming yil qayta menga joylasha olmaysiz, endi o'zga tutilar manzil. Yo jannatni yoki do'zaxni uyingiz deb bilasiz ulkun, shuning uchun yig'layotirman, qalbimda dard bilan shu uchun. Bugun tilga kirgan bo'lsam, mabodo Alloh uchun bir nima dedim, ajralishdan oldin sizlarga bir nasihat qilmoqchi edim. Angladim oddiy bir haqiqatni men, shu oddiy haqiqat ostida o'stim. Ne desangiz deying, sadoqatni chin, iymonni ilindim sizga ey do'stim. Oila muqaddas dargoh har mahal, har qanday holatda sizga bor daxlim. Dunyo taomini tutishdan avval iymonni ilindim sizga ey ahlim. Qalbim alamzada fitna dunyodan, odamlar bir-birini qutlagan zamon lazzatliroq bo'lmiş shirin halvodan iymonni ilindim sizga otajon. Sarxil liboslardan tog'liklar yasab akalik mehrini ko'z-ko'z etmiş jon. Taqvoyu hayodan dasturxon tusab iymonni ilindim sizga singil jon. Ukalik mehrini namoyish etgan jonlar boshlarini tutmuş har qachon. Men esa hammaning yodidan ketgan iymonni ilindim sizga akajon. Tog'a pir deganni qaysi bir oqil, pirlik maqomingiz o'tayman qachon, murid sovg'asini aylangiz qabul, iymonni ilindim sizga tog'ajon. Onamning singlisi qalbim surati, turfil liboslarining o'rniga bo'lgan muhtaram volidam issiq hurmati, iymonni ilindim sizga xolajon.
İskender misali kimdir dünyanı payı tuldurmuş cennetim divan men oddi farzandman eslab xudoni iymonni ilindim sizga onajon onajon otajon singlim tushuning sizga bu dunyoda kelar tilingim abadiy dunyoning saodati deb boshqa hech narsani yo'qdir ilingim balki bu siz uchun katta sovg'a emas balki kulgingizga sababdir tuhfam ammo shuni biling iymonsiz olam hech qachon ochilmas abadiy qafas unda na havo bor va na bir teshik go'zallikdan bahra olmoqchilarga tarozi shu qadar ishlarki aniq gunohin o'zgaga solmoqchilarga qiynoqlar tinmasdan qalblar bezovta tanalar bir erib qayta tiklangay dunyoning jamiki chiroyi soxta alar jahannamda bosib yuklangay iymonsiz dunyoning lazzati nedir islomsiz hayotning ma'ni ne asli ushbu savolimga javob bittadir bu dunyo aslida yolg'onlar fasli keyingi hayotda imkon berilmas keyingi umrning sinovi yo'qdir iymon bilan o'lgan pushaymon bo'lmas uning bu dunyoda armoni yo'qdir shu bois iymondan ilinjim o'zga boshqa bir tuhfam ham yo'qdir jonlarim siz meni qanchalar sevsangiz shuncha iymonni ulashdim qadrdonlarim Hali ajralmayin oltin sadafdan inson jaholatdan turmagan edi. Quyosh porlab chiqdi Makka tarafdan hali tarix buni ko'rmagan edi. Ko'zlarin ishqalab ulgurmay jahon quyoshning nuridan topolmay imkon nozil bo'lgan edi ilohiy Qur'on hali tarix buni ko'rmagan edi. Qavmlar bir-birin tutganda yovkash oddiy hol bo'lganda turlicha qarash Allohu akbar der Bilol Habash hali tarix buni ko'rmagan edi. Payg'ambar o'lganda adashmay ummat to'g'ri yo'l tanladi qoldi salomat. Omonatga ilk bor bo'ldi sadoqat hali tarix buni ko'rmagan edi. Abu Bakr, Umar, Usmon va Ali dunyoni boshqargan o'shal mahalliy kamolotga yetdi basharning holi hali tarix buni ko'rmagan edi. Sahobalar o'ldi, chiqdi tobein, ularning qo'lida ravoj topdi din, hadis ilmi bois iymon bo'ldi chin, hali tarix buni ko'rmagan edi. Keyin ham chiqdilar olimlar qator. Birida yo'q imkon, boshqasida bor, ko'tarib tashlandi oxirgi g'ubor, hali tarix buni ko'rmagan edi. So'ng tilim bormas aytmoqqa hayhot, oxirgi rasulga bo'lganlar ummat, dunyo yo havasni tutdilar faqat hali tarix buni ko'rmagan edi. Qur'onni Allohning mahluqi debon, kufr yo'llarini ham tanlagan inson, hambalni sudragan topganda imkon, hali tarix buni ko'rmagan edi. Qozi bo'lasan deb Imom Azamga taklif etmiş bir kun podshoh haramga, dunyo bir tomosha uyushtirgandi darra tagida jon bergan odamga, hali tarix buni ko'rmagan edi. Olimlar bugun ham tug'ilmishlarlik qiyindir bu yo'lda turmoqlik dedik. To qiyomat qadar shu bo'lar ko'rik, hali tarix buni ko'rmagan edi. Alloh bandasiga Qur'on tushirgach saodat yo'liga undadi bizni. Shayton bu savdoga tiqilib kirgach, bugun ko'ring endi hayotimizni. Bunda na ma'no, na mazmun qoldi. Oh, ko'zlarida fitnalar qotib qolmishlar. Ming yillik chinorlar malaklar guvoh, bizni haqqa undab tamom tonmishlar. Biz go'yo osmondan tushgan insonlar, misoli ko'klarda uchgan kabutar, o'ylaymiz ertaga pok Parvardigor amallarimizga beramiz javoblar. Bugun biz tinmasdan tinglaymiz hadis, Qur'on oyatlarini o'qiymiz go'zal, lekin Alloh rasuli tashlab ketgan iz biror ishimizda ko'rsatmas asar. Sahobalar uchun aytib ofarin, shudur deymiz asli eng to'g'ri hayot. Aslida Umarning tutgan yo'llarim,
qaysidir erkak deb o'ylaymiz. Hayhot, biz nega shunchalar xarobmiz? Ayting, Qur'onni hayotga joriy qilolmay, agar rostgo'y bo'lsak, bo'lsangiz qayting bu tuban va chirkin tuzumda qolmay. Bugun men siz va biz iymonga muhtoj, dunyoning safsata yo'lidan bezib, nahot shundan keyin topmasak iloj, turfa xil yo'l tutgan besh qit'a kezib, agar Alloh yo'lin sof yo'l desangiz, Qur'onni manhaj deb biling xotirjam, Rasulullohni agar haqqon sevsangiz, uzotning yo'llarini ushlangiz mahkam. Bugun shu oddiy bir haqiqatni biz qalbimiz tubida tan ola bilsak, bilingki dunyoda emasmiz yolg'iz, bilingki bizda bor eng asl tirgak bu Alloh kalomi Qur'ondir shaksiz, so'ng Rasuldan qolgan jamiki hadis. Gunohkor bandaning umidi sendan. So'nggi lahzada ham tavba qilgaydir. Dunyoning bor butun musulmon banda sening to'atingga haqir bilgaydir. Odamlar o'tdilar isyonkorona, farosat sarhatin topta va yanchib, iymonning tubida payxot pinxona bir nur to'atingga chiqdi ko'sapchib. Shirklar ummoniga g'arq bu zamonda muqaddam qo'yildi sening bir so'zing. Fir'avnlar yashab o'tgan makonda bizni to'atingga bog'lading o'zing. Taqdiring xayrli bo'ldi bizlarga. Jonni sadqa qilmoq soati keldi. Aqli bor insonlar har qanday paytda sening kalomingni oliy deb bildi. Mayxonadan chiqar bemor qabila. Chayqala chayqala to'kilar hayot, sajdada jon bermoq orzusi ila joy namoz yozmoqda yoshi ulug' zot. Mastu alas dunyo mehri boylangan zormanda xilqatning ichida tetik gullarning hididan boshi aylangan bolakay yo'ringa tushganini ko'rdik. Hayo ko'chasidan uchganda parada erlar halovati ori yo'qolgan avratlar ochilgan telba diyorida ayolning xurligi hijobda qolgan. Ma'siyat gunohlar shu qadar zo'rki alar bilan ko'ksim o'yiblar tildim. Jonim chiqar chog'da behad shukrki tavba eshigingga emaklab keldim. Allohim o'zingga qilgim munojot, yig'lablar boshimni qo'yib sajdaga, men kimki butun bir samo koinot zoru muhtoj yotar sening vujudingga. Bugun shunday kun erurki, ul kunning tengi yo'qdir. Bugun nafslar xotirjam, ko'ngil ham ancha to'qdir. Bugun qalblar rohat ila masjidga qo'ymish qadam, bugun Alloh kalomini tinglagay har bir odam. Bugun go'yo farishtalar osmondan tushib saf-saf, xorg'in so'lg'in ko'ngillarga taqib ketmishlar sadaf. Sadaflar asli iymon, din so'zlabon yuraklarga aqoid ilmidan aytmish ul ilm keraklariga. Alloh lafzin unutgan qalb yangi oy chiqqan kecha 11 oylik chang g'uborini boshladi bir-bir yecha. Qanday yaxshi bu kun do'stlar, qanday go'zal bu kunlar. Alloh uchun aziz bo'lmish yarim oy bedor tunlar. Bu kun yana kelarmi yo u kunga yetmaymizmi? Shu bois bu aziz kunni qadriga yetmaymizmi? Bir Alisher bayti aytar, mag'zun dil chekma jabr, har kuning hayit ulug'bon, har tuning o'lsin qadr. Bugun shunday kun erurki, ul kunning tengi yo'qdir. Bugun nafslar xotirjam, ko'ngil ham bir muncha to'qdir. Dunyoda bayramlar to'lib yotibdi. Ularning asli bir cho'pchak yo ertak, bugun hatto quyosh go'zal otibdi. Hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Gullar bilan to'lib toshkanda sahro, cho'lda gullagandek eng go'zal chechak. Iymon lazzatidan olingiz bahra. Hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Shafaqning qo'yniga yashiringan oq go'zal tong otdi deb bergandek darak,
buyuk e'tiqodning ramzi o'laroq hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Dunyo muhabbatin o'zga joylagan oyning yuzini yopar ehtimol etak Rasululloh sevib bayram aylagan hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Kufru shirk ma'siyat buxtonu g'ibat islomsiz yo'lkaga sochganda pichak mo'min birodarim tilagim faqat hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Chirkin jamiyatlar yetarli saboq ko'rdik har bir kunni qildilar ermak aslida eng yomon ishlardan yiroq hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Boshimiz sajdada bo'lsa tonggacha qadr kechasini bo'lsak bir topmak kelajakda kelar ramazongacha hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Foniyda o'lim bor, aslo qolmaymiz. O'lim farishtasi kelar bir kecha. Oltin sochmaymizmi odam bo'lmaymiz. Boshimiz sajdaga tegmagunicha. Ehtimol farzandlar qolar bizlardan, balki dunyo o'rnak olar bizlardan, ammo vujudimiz tonar bizlardan, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Osmonlarda balki hayot qilarmiz, quyoshning yonida o'ynab kularmiz, biroq biz hamisha tuban bo'larmiz, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Dunyo dars olsa ham bizning ongilardan, turfa jilo bergan turfa ranglardan hech kim emasmiz biz erta tonglardan, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Ko'z chaqnar dunyodan, ko'ngil to'q, qalb to'q, saodat bormikan bundan ham ortiq. Asli bir chaqalik qiymatimiz yo'q, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Fir'avnlar yashab o'tgan makon bu, o'zini xudo sanab tutgan makon bu, oqibat bo'lakcha bo'lmas hamon bu, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Kimgadir otamiz, otamiz ham bor, belgilab bermaydi bu yolg'on shior, chunki bir kun kelib mag'unmiz va xor, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Mayli zohiriga qilsinlar havas, uning botinida ma'no bo'lsa bas, keraksiz qovoqdan boshqa narsa emas, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Shu bilan insonlik bo'ladi paydo, shu bilan azizdir ko'hna bu dunyo, o'zini majburlaylik, qo'ymaylik aslo, boshimiz sajdaga tegmagunicha. Payg'ambarining vafotida bo'lmadingiz, yig'ladilar ham baliqlar ham ustunlar, shu sababdan bu dunyoda kulmadingiz, Alloh rozi bo'lsa sizdan tobeinlar. Hasan Basri o'z qavmiga aylab xitob, Rabbingizga bermoqchisiz qanday javob, sahobalar yo'lin tutgan eng so'nggi tob, Alloh rozi bo'lsa sizdan tobeinlar. Qozi Shuray xalifani oddiy bilib hukm qilmish g'ayri dinga foyda qilib, Yahud qaytmish mo'minlikka taslim bo'lib, Alloh rozi bo'lsa sizdan tobeinlar. Bugun o'zim tarix ichra bilgan tengsiz dunyo sizni ustoz desa arzir hargiz. Siz sababli kashf etildi ilmi hadis, Alloh rozi bo'lsa sizdan tobeinlar. Tavhid ahli uchun eng haq yo'l ko'rsatgan Nu'mon ibn Sobit bo'lib din o'rgatgan, sizsiz o'sha xalaflarga nur taratgan, Alloh rozi bo'lsin sizdan tobeinlar. Boshiga tosh bossalarda bo'lmay taslim, Ahmad ibn Hanbal kabi buyuk mazlum, Qur'on Alloh kalomi deb chekkan zulm, Alloh rozi bo'lsin sizdan tobeinlar. Islom uchun musibatga berib bardosh, sahobiylar baxtin o'ylab sajdadan bosh, ko'tarmagan tobal quncha sharqdan quyosh, Alloh rozi bo'lsin sizdan tobeinlar. Ostonaga kiritmagan malaylarni, nari surgan dunyo dunyo chiroylarini, tor kulbadan haqiqiy ko'rgan saroylarini, Alloh rozi bo'lsin sizdan tobeinlar. Ashoblardan rasul aytgan rivoyatlar, muborakdir sizga nasib omonatlar, omonatga qilmadingiz xiyonatlar, Alloh rozi bo'lsin sizdan tobeinlar.
Allohim o'zingga bosh etgan banda boshqalar nazdida eng kuchli odam. Allohim islomni ulg'aygan tanda kibru riyo bo'lmas zarra bo'lsa ham. Allohim sen uchun boshin egmagan har kim qarshisida yotganini ko'rdik. Allohim lahzalik rohatni debon oqibat alamlar totganini ko'rdik. Allohim Qur'onga bo'ysungan inson aziz va mukarram yashadi o'ldi. Allohim eng so'nggi nafas bermish on to'lgan sof fitrat unga yor bo'ldi. Allohim kaloming bilmagan banda oddiy sinovlarda yo'lidan qaytmish. Allohim unga ham o'lim kelganda otasin bolasin ismini aytmish. Allohim iloh yo'q sendan bo'lak deb o'tganning hayoti bo'lmish mazmunli. Allohim eng so'nggi go'zal tilak deb umrini o'tkazmish g'amli mag'zunli. Allohim seni bir demayin o'tgan o'ziga ilohlar yaratib olmish. Allohim tog'lar ham uchib yurgan on ul bandang do'zaxda abadiy qolmish. Allohim bu ikki bandang hikmati butun bir qavmga o'xshaydi bugun. Allohim senga qo'l cho'zilgan payti so'rayman hidoyat ber bizlar uchun. Bu dunyodan begona yod ko'rdik o'zni. Jon bersak-da uning uchun botib terga, oq osmonga tikilgancha yumdik ko'zni. Qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Zor o'tsak ham oddiygina kulbamizga, dunyo zir-zir titrasa-da nag'mamizga, malakul maut kelib ketdi hammamizga. Qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Bugun sizlar yuribsiz shod ko'zda kulgu. Bo'yingizdan bo'yi cho'zgandir ming bir orzu. Biz ham o'zini o'ylar edik go'yo mangu. Qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. O'zimizcha dunyolariga ustun bo'ldik. Firavonlar diyoriga maftun bo'ldik. Oxir o'lim changaliga tutqun bo'ldik. Qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Shu zaminda nafas oldik o'ynab kulib. O'zimizni o'lmaydigan mahluq bilib, ustida ko'p zulmlarni odat qilib, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Kuchlilarning zulmi ila umri taxir, zaifimiz yig'lab-yig'lab o'tdi og'ir, ba'zimizga ba'zimiz pand berib oxir, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Oramizda joy izlamon toldi qadr, hech kimsaga yor bo'lolmay o'tdi sabr, Iskandar ne mashrab o'tgan mashrab nedir, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Baxtli bo'ldi kim yashadi da'vat ila, ilmu dinga xolis turib rag'bat ila, birgalashib tartib ila navbat ila, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Tug'ilgan bor unga o'lim bo'ldi nasiya, hayot 15 daqiqalik go'zal hadiya, oramizda birortamiz qolmadi ya, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Kecha tirik edik bugun saf-saf o'lgan, odamlardan koshki bitta suyak qolgan, kim bor yana o'zini xudo da'vo qilgan, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Muso aytgach Qorunni yer butkul yutdi, Nuh qavmini to'fon urdi la'nat tutdi, Firavondek mal'un dodvoy solib ketdi, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Ba'zimizga aziz bo'ldi oddiydir ham, ayrimimiz dunyo uchun chekmadi g'am, ketdi hatto Alloh suygan elchilar ham, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Ba'zimiz shoh qasr qurdik, odamlar lol, vali bitta g'ishti bo'lsin bo'lmay halol, bugun tandan ruh ayridir hol bemajol, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Ey tiriklar, bo'lolmassiz hech muzaffar, na tongdayu na oqshomda va na sahar, yozilgandir sizga ham shu qutlug' safar, qaro yerga kirdik do'stlar, qaro yerga. Siyot olami. Bugungi she'r har kunlik tanish deb nomlanadi. Ushbu satrlarni o'qigan inson beixtiyor har kuni ko'rib yurgan odamlarni eslaydi. Hammasi tanish tuyuladi.
Men sizni har kuni ko'raman, har kun. Ko'chada, metroda va hatto ishda siz kezib yurasiz yilning har fasli, yozda ham o'shasiz, o'shasiz qishda. Nikohlab olgansiz go'yo dunyoni, uning lablaridan bo'lsa olasiz, zarracha dunyongiz ketsa yer tashlab, shaytonlab qolasiz, yig'lab qolasiz. Biz bildik, angladik dunyo bevafo, siz buncha dunyoga xaris bo'lasiz. Hech kimsa fanoda qolmas bebaqo, axir siz ham bir kun yig'lab o'lasiz. Ayting, yashab yashab topdingiz nima? Qanday mavqelarga erishdingiz siz? Qiziq, malakul maut kelgan kechada hayotdan xop rizo kirishdingiz siz? Siz o'zi qanday odamsiz ayting? Nimaga bunchalar xotirjamdirsiz? Go'yoki do'zaxdan ozod etilgan qiyomat kuniga nomahramdirsiz? Yuzingizda kulgu tabassum bilan dunyoni tinmasdan talab qilasiz. O'lim haqidagi mavizalarga ertak eshitgandek tinmay kulasiz. Jahannam azobi tasvirlanganda nahot qalbingizni tirnamas hech dard. Siz yo bir telbasiz yoki bir dahriy va yoki jinchalib o'zin bilgan mard. Labingiz gezarmas vo ajab aslo. Qabr azobining tasvirlariga bir soniya bo'lsin oxiri demay tayyorsiz dunyoning tahqirlariga. Payg'ambar kimligin bilish istamay bir umr yuzingiz buradirsiz siz. Odamlar bir taraf bo'lsalar agar dunyoni boshqacha ko'radirsiz siz. Fisqu fujur desa yugurasizu azon aytilganda yotib olasiz. Shaytonlar majlisin boshlaganida anjuman avjida paydo bo'lasiz. Fohishalar haqida tinmay o'qiysiz. Ularning rang-barang surati yoqar ko'nglingiz tubida ehtimol bir zum iymonning eshigi nimadir qoqar. Lekin siz mahrumsizki uni ochishdan hatto e'tibor ham qilib qo'ymaysiz. Siz shunchalar maraz, shunchalar palit, tinmasdan yeysizu aslo to'ymaysiz. Necha yil hovlingiz masjid oldida azonlar ketidan azonlar yangrar. Ehtimol o'sha payt qalbingiz uchun shaytonlar balandroq eshakdek hangrar. Sizga shu hangrashlar qadrdon erur, sizga shu aslida mos erur balki. Endi bu yog'iga umid qolmadi, ta'sir etmadi-ku ming bir tarsaki. Siz haqda birovga aytsam ishonmas, bunaqa odam yo'q degan shubhasiz. Sizdek bo'lmoqlikdan so'raymiz panoh, siz o'zi topilmas noyob nusxasiz. Ayo do'stlar, xo'p shoshilmang, osiylar davrasiga bir kun kelib har bir ishin javobi bor dunyoning. Ayo do'stlar, yering tezroq yaxshilar halqasiga, ulmaskanda har bir onga savobi bor dunyoning. Ayo do'stlar, ayollarning makri bo'larmish yomon, alardin uzoq bo'lganning qalbi bo'larmish omon. Nomahramlar ichra bo'lgan har ish bo'larmish gumon, avratini yopib qo'yingki hijobi bor dunyoning. Ayo do'stlar, kibir birlan riyolik durust ishmas, kibir qilgan kishi birla Alloh aslo kelishmas. Qalb ichinda yig'lanmagan duo haqqi nolishmas, xolis bo'lmas qiyomatda azobi bor dunyoning. Ayo do'stlar, yetimlarga sahiy bo'lgan mu'mindir, uning qalbi iymon ila to'liqtirilib ma'lumdir. Bu dunyoga kelgan har bir bosh topgani o'limdir, mag'rurlanmang yiqilgusi turobi bor dunyoning. Ayo do'stlar, bu taqdirga isyon qilmang hech qachon. Undagi bor yozuv chizuv bitilgan qay bir zamon, mukofotga loyiq bo'lib boqing so'ng manzil tomon. 15 kunga oy chiqar so'ng oftobi bor dunyoning. Ayo do'stlar, bir kun kelib hamma topgaydir vafot. Bevafo yor uchun qayg'u chekmakdan na bor najot. Yaxshisi iymonimizni chorlasin boqiy hayot. Muddat o'tib imoratin xarobi bor dunyoning.